Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun butun dunyoda yaqin 20 yildan beri katta bir muammo vujudga kelgan. U ham bo'lsa maishiy chiqindilarni yo'q qilish. Insoniyat shu darajaga borib yetdiki, hattoki yerdan joy topa olmagan holda ummonlarga cho'ktirish orqali maishiy chiqindilarni yo'q qilish uslubini ham o'ylab topmoqda. Gapingizga mutlaqo qo'shilaman. Masalan, uchun sigaret qutisiga chekish insonni o'ldiradi deb yozib qo'yilgan, lekin uning chiqindisining o'zi ham tabiatga yaxshigina zarar qilinadi ekan. Ya'ni statistik ma'lumotlarga ko'ra, yiliga 4,5 milliard dona sigaret chiqindilari tabiatni zararlaydi. Demak, yuqoridan ko'rinib turibdiki, bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi maishiy chiqindilar va ularni yig'ish hamda ularni yo'q qilishga bag'ishlanadi. Demak, boshladik. Boshladik. Demak, bugungi ekspertlar guruhimizdan tanishtiramiz. Ibrohim Musayev, Toshkent shahar maxsus transport boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari. Farhod Rahimov, Toshkent shahar maxsus transport boshqarmasi foydalanish bo'limi boshlig'i. Mirjamol Soatov, Toshkent shahar maxsus transport boshqarmasi Yunusobod tumani bo'limi boshlig'i. Umarov Hayot, Hamza harakat tashkilot muqobil kompaniyasi direktori. Dmitriy To'xtaxunov, Chorsu servis muqobil kompaniyasi direktori. Ikrom Hasanov, Abdulaziz servis baraka muqobil kompaniyasi direktori. Yana statistikaga murojaat qilamiz. Bugun birgina Toshkent shahrining o'zida 1800 tonna, respublika bo'yicha esa 13,5 ming tonna chiqindilar olib chiqib ketilar ekan. To'g'ri. Aynan yil hisobiga olib qaraydigan bo'lsak, respublikamiz bo'yicha maishiy chiqindilarni yig'indi soni 5 million tonnani tashkil etyapti. Eshitilishini o'zi ham katta bir raqamni tashkil etyapti. Mana yuqorida eshitganimiz 2000 tonnaga yaqini faqat Toshkent shahri hududigagina to'g'ri kelyapti. Bu juda katta raqam. Aslini va mohiyatini olib qaragan paytda bugun bizni maxsus trans yoxud muqobil kompaniyalarimiz Toshkent shahridagi chiqindilarni olib chiqib ketilish uchun barcha texnik va imkoniyatlari, boshqa imkoniyatlari ham mavjudmi? Ya'ni avtotransport bo'lsin, ishchi xodimlar soni bo'lsin, malakaviy yondashuv barchasi mujassammi? Shunday deb ayta olamizmi? Hozirgi kunda ushbu chora-tadbirlar hammasi ishlab chiqilgan, vaqtida olib chiqib ketish nazoratga olingan. Hamda hamma mashinalarimizni 2 smenada ishlab kelyapti. Bu faqat maxsus trans. Maxsus trans korxonasi bo'yicha. Endi qarang, bugungi kunda maxsus trans davlat unitar korxonasini Toshkent shahri bo'yicha olaylik. Qancha transporti mavjud? Toshkent shahri bo'yicha 375 ta transporti mavjud. Demak, hammasi texnik soz. Texnik soz. To'g'rimi? Shu o'rinda bir ma'lumotni aytib o'tishni joiz deb topdim. Bugungi kunda 2610 dona maxsus texnikalar agarda respublikamiz bo'yicha mavjud bo'ladigan bo'lsa, ya'ni chiqindilarni olib chiqib ketishga ixtisoslashtirilgan. Shulardan 1796 tasi maxsus trans davlat unitar korxonasi tasnifida turibdi. 814 donasi esa muqobil kompaniyalarga tegishli. Ayting-chi, muqobil kompaniyalar bugungi kunda shu 814 dona texnikalari bilan o'zlariga biriktirilgan hududlarda oldilariga qo'yilgan vazifani uddasidan chiqaryaptilarmi? Bizda muqobil kompaniya 2013 yildan beri tashkil topilgan bo'lsa, hozirgi shu bizga tegishli bo'lgan texnikalar hammasi endi to'g'ri yo'lda orada buzildi, lekin biz buni 2-3 kunga qoldirmasdan tuzatib va uni ishga qo'yganmiz. Hozir bizda hech qanaqa muammo yo'q. Kerak bo'lsa 3 smen ham ishlashyapti. Masalan, bayram oldi kunlarida, bayramdan keyin ish tartibi qat'iy belgilanmagan, demak, aytishimiz mumkin 24 soatda doimiy uzluksiz tashkil etiladi. Uzluksiz. Avtomobillarchi, avtomashinalar qayerda saqlanadi? Bizda maxsus garajlarimiz bor, shartnomalarimiz bor. Shu shartnomalar asosida biz garajga qo'yiladi. Shu yerdan chiqib ketayotganda har bir medko'rikdan o'tiladi, har bir shu haydovchi. Avvalambor bundan oldin mavjud bo'lgan va hozir ham ishlayotgan maxsus trans davlat unitar korxonasi tizimiga bir nazar tashlaymizda, har holda ancha yillik tajriba, tizim mavjud bo'lgan, o'zligini maxsus bazaligi ham bo'lgan, ya'ni mutaxassis tayyorlash va ularni o'qitish, ularni ishga joylashtirish va umuman mana shu sohada o'ziga xos tajriba maydoni mavjud. Ana shu bugungi kundagi muqobil kompaniyalarda mutaxassislarni ishga qabul qilish, ularni kasbiy ko'nikmaga o'rgatish amaliyotlarini qayerda o'tkaziladi? Transport vositasini haydash uchun ko'chada bizga 5 yilga litsenziya beriladi. Korxonamizda qaysidir vakil boradi, o'shanga o'qitadi, o'sha yerda o'qiydi va o'sha yerda imtihon topshiradi. Va o'shani asosidan bizga litsenziya beradi. Har 3 yili xodimini o'sha borib o'sha yerda o'qaydi. Maishiy chiqindilarni to'plash shoxobchalaridagi xodimlarchi?
Яни қоровлар деймизми? Ну, уларни биз ўзимиз инструктаж берамиз. Бугунги кунда мана айнан сизларга бириктирилган ҳудудларда маиший чиқиндиларни топланганни ёки ўша тайёр турганни олиб чиқиб кетиш ва шаҳар атрофида мавжуд бўлган ўша йўқ қилиш майдончаси деймизми, йиғиш майдончаси деймизми, олиб боришда манимча муаммо бўлмаса керак. Лекин айтинг-чи, бугунги кунда айнан жуда катта пуллар эвазига харид қилинган автомобиль ўша айнан маиший чиқиндиларни ташишга мўжалган автомобилларни кўчаларда кўриб қоламиз. Жуда катта тепаларига қоплар қилган, ёнги йўлларига бир қоплар осилтириб қўйган, суларни бир оқизиб кетаётганини кўрамиз-да. Аянси тўғрисида айтган бўлсак, келганига бир 2 йил бўлмаган хориджда ишлаб чиқарилган автомобиллар бугунги Тошкент шаҳрида юришини кўрсангиз, ҳар ҳолда хавас қилмайсиз. Масалан, махсус транс автомобили ҳам Alternatif kompaniyasining avtomobili ham bir xil, faqat yozuvida biz maxsus transga tegishli avtomobillar yoniga logotipi bor, maxsus trans deb yozilgan. Bizda bor texnikalar xuddi shu alternativ kompaniyalarda ham bor. Ko'plar shuni adashtirishadi, bu yo'l patrul xizmatlari hozir mana internet orqali ko'plar chiqib ketyapti, telefon bo'yapti, menga yilligi. Oxir oqibat o'rganilganda bu maxsus trans mashinasi emas, alternativ kompaniyasining mashinasi bo'lib chiqyapti. U borib kelib tushuntirib berib kelamiz. Bizani texnikamizdan bilan solishtirish agar bo'ladigan bo'lsa, ancha farqi bor. Chunki bizning garajga mexanik bor, alohida. Bunga главный injener bor, bunga mutasaddi zavgar bor, javob. Hatto tegidagi ramasigacha тозалаб, кейин гаражга кирдим. Ана сизнинг саволингизга мана альтернатив компанияларга берсак ҳам бўлади. Мана солиштириб кўрганда, масалан, биз тадбиркормиз-да. Мисол, биз тадбиркормиз. Бизда техникамиз бузилиши ё биз унга қарамаслигимиз бизга қанақадир бир ноқлайлик яратади. Биз бировни бошқага солиштирган, бу ўзи биз шунинг учун муқобилкимиз солиштирмоқ учун қилинган. Шунинг учун ҳозир Masalan, ularniki yomon, bizaniki yomon deb hozir bir narsa deb ayta olmayman. Lekin solishtirganda biz masalan, как o'zimiz mulkdor bo'lgan qilsa, masalan, siz mulkdorsiz yo boshqasi mulkdor, texnikaga qarashib boshqacha. Masalan, bitta narsasi buzilib qolsa ham biz o'z cho'ntagimizdan bo'lsa ham borib qildirib kelamiz. Bir soatga bo'lmasa ham qoldirmasdan qilamiz. Xususiy bo'lgandan keyin u texnikaga qarashga majburmiz. Masalan, biz mashinani yaxshi qaramasak, bizning texnikamiz yurmasa, ertaga bizda Ko'p gap tegadi, biz bu narsa uchun gap tekkan uchun bizni tashkilotni yopish osonroq, chunki maxsus transportni tashkilotni yopish. Masalan, bizda hokimni, masalan, vakolatiga kiramiz, misol uchun, agar masalan hokim shunday qarab tursa, bir 3 ta mahallami, 5 ta mahallami, shuning ichidan 2 ta mahalla kelib ariza yozsa, mana shu maxsus, mana shu alternativ tashkilot yaxshi ishlamayapti, olib ketmayapti, yo'q ko'p aholidan noroziliklar bo'yapti deb bir kunning ichida ariza bilan ular yopishga haqqi bor. Shuning uchun biz juda jon kuydirib ishlaymiz. Hayot aka, gapingiz jon bor, lekin men aytayotgan narsam aynan Toshkent shahrida biz o'rganish o'tkazgan paytimizda qariyb 4 ta tumanida mavjud bo'lgan muqobil kompaniyalar faoliyatini tanishdik va u yerdagi ba'zi bir holatlar ham aytaylik ijobiy emasligiga guvoh bo'ldik. Sababi mana chiqindi yig'ish shoxobchasi bor. Ana shu chiqindi yig'ish shoxobchasida xona qilingan o'sha shunga qarab turuvchi mas'ul qaraydi. Uning yonida kelgan o'sha qo'y yuvishga suv olib kirilgan va sharoit yaratib berilgan, to'g'rimi? Shu yerda chiqindi yig'ish konteynerlari turibdi. Konteynerlarni qancha muddat almashtirish kerak? Mana shu konteynerlarni o'zida biz shuncha o'rganish o'tkazgan natijamizda qariyb 5 ta joyga borgan bo'lsak, 3 tadan konteyner bo'lsa, shu 3 tadan konteynerning uchalovi ham telari endi zang bosib, cho'kib, yaroqsiz holga keltirilganda, boshidan beri shug'ullanaman shu masala bo'yicha. Бизга ўша 12-йилда қабул қилганимизда Махстранс бизга шуни как арендага берди, ҳам ишлаб туришга берилди-да шу контейнерлар. Уже ўзи келиб, ўзи кеп қолган эди муддати. Чириб кетган, уже аҳволи ночор аҳволда эди. Шу контейнерларни олдик, биз қўлдан келганча ремонт қилдик. Лекин ўша пайт 12, 13, 14, 15-йилгача Ўзбекистон, даже мана 17-йил шу Ўзбекистонда ишлаб чиқарадиган битта ташкилот Энди қурилди, ўша Чилонзорда ишлаётди. Лекин унгача Ўзбекистонда ишлаб чиқарди. Мен бу мурожаат билан Венгрияга ҳам, бошқасига ҳам мурожаат қилдик. Қанча контейнер? Айтиётди, биз сизларга 10 та, 20 та контейнерни иложимиз йўқ жўнатишимизни.
Сылар, деді, көпірок. Упайты, яна, валюты ям проблема еді. Ет бақшы, 200-ті, 300-ті болса, ойлап көрамыз дейді. А, осы, Венгриядан, Мева компаниясыға мұрат. Деген, мұнақа дейген болса, егілген чықындыларыны сақлаш тәртіп алды, бұзылып қол епті кү. Яни, контейнерге түшкен чықындылар, пастан сізіп шығып кеткен сулары, ёки, майда-майда болып бөлініп, алал ақыбат шақапчаны ішкі худудыда тазалік нормаларыға, санитария гигиена нормаларыға, харма вақтам рая етіле алынмай епті. Шу сабап болды, шуны үчін біз, енді мана өз ойлап көрейм, бізді, масалан, кішкене бір мұқабыл кампания. Бізді мана қазы құды қалесе, енді өз үйішме тәшкіл қоғамыз, шу нәрселар жамлаш үчін. Машу, хамма... Демек, сізді бүгінгі кешем, ягана бір башқа түзімі, бір бірләшмейлі бұйоғы еді. Болмаған, бізді. Хамма өз үш тәдбір қашпат ішілі берем. Кім қанды епләсе, кім қақы мұрачат қысы, қайырдан техника топса, қайырдан контейнер топса алып, ямап, башқа қылып, ішіләті тұрышкен. Қолдан кегінші бұды үлген, ішіләнген. Қазір мәне бұлар таманға мәне өзілері айталады, Өзбекистанда шығарылмаған контейнерлерді алып ішіләді шығады, Махсустранс компаниясы. Чүнкі Өзбекистанда болмаған мұнарсы. Бұларға енді қанақадыр валюта ажыратылды башқа. Бізге әм, әгер шынақа бір тен шеркішілікті бұғып, өсіян бізге валюта ажыраты бар, ап келі біз қаршылығымыз еғуд, ап келі әміз. Қоямыз әм, ішілетті әрдіген. Яны, біз әгерді шы бізге берісі, біз қам ұны маблағына қайтары бері олар дейік. Имкуатымыз барды мақсус, тоғыр ма? Мақсус тұрасын елдер әмізі. Айнан, өші бұлар тәшкіл етілетген пайтларды, ілк ояқы тұрылетген пайтларды, өзілерді, яны, ішлетіш мұддаты әнче келіп қолген, контейнерлер берілген ма? 2012 жылда тәшкіл топпоткен вақты, мақсус транс құды шынағы қиын ақвал дейді. Шынағы ескі контейнерлер құды. Бізі, мәне бұлан мінам қанда 2013 жылы январдан башылаген бөсе, құды шынағы тікіленді. Лекен бізі топпок, мен ма бетте тұрген альтернатив компанияларға тұрысы кәпірмейм ма? Ма башқы бетті, чүнкі 46-ті, чүнкі мәне қазір Башқа, біз әм құды шу 2013 елді мәші башылығанымызды, білі еңгі біз әм құды шу ман техникаларына, мақсус техникаларын 2013 елді алдық, білі әм алышты, білі іші башыладық десе әм бұлай. Леген бізі өзімізден іші үстімізді ішіліп, юналышты тоғырлы алдық. Біріншіден бізі мәне қазіргі 2013 елден қазіргі күнгеше, мән Юнсабат бойыч өзім етеден болсам, мән альтернатив құдудыда Юнсабат туманда 106-ді мәйші шыққанда еғіш майданшасы болады. Юнсабат мақсус транс дегішілігі туманда 52-тасы қалған, қалған альтернативге берілген. Мәне қазіргі 2013 елден, қазіргі 2018 елді өз бүгінгі күнгеше 52-ті мәйші шыққанда да 46-тасы қайтаттан 100% тамырланып, ең контейнерлерімен тамырланды. Бұнге бұл етөткенде тұғыры Асия Тарақиат банкі. Ярдан берді, лекен Пөлемен мәйші шыққанды майданшаларына өзімізі кредит алып, мақсус транс дәулет шылап шығарыс башқармасы кредит алып, бұл кредитлі қысабы кекілінді. Құды үшінақы техникелі әм кредитлі қысабы кекілінді. Қайсы Асия Тарақиат банкі қысабы кекілінді, мәне енді 162-ті техники өткен бұсы, бұл 2018 елі август, мәне бұяғы режеләштірілген. Мәне тарифлі бұйычы, мәне құды үші ояққа тұрген тәшкілі өттілі, біле әм, мәне Қазір кечен, 2013 елден 18 ел кечен 5 ел дауымыды контейнерлерін беймалал тамырлап, тамырлап, екі еңгісі көзгәртірсі болса болады, шу дәуірді. Чүнкі біз әмінен 2013 елдегі тариф мінен 2015 ел кечен бұлы толық ішіліп келішкен. Бізден еш бұлдан ішіліген бұсы, құл үшінгі бірқы болған. 2016-17 елді бізді 200-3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 00-
qilishdi. O'zgardi, chunki o'zi ham asoslar berish olmaydi. 3900 so'm uchun men kreditlarim bor, vazratning sredstva, bu texnika, qaytarish mablag'i bor, hamma narsa hisob-kitobku, tarif shunga ishlab chiqariladi. Mana 3,5 ming so'mga hozir bilib olgani, 2013 yilda olgan texnikasidan boshqa, shu kreditga olgan lizingga anaqadan boshqa allaqachon qutulib bo'lishgan 2 yil 3 yil ichida. 15-inchi yilgacha. Hozir mana yana 2 yil o'tyapti. Men asosiy aytayotganim 46 ta alternativ kompaniyasida menimcha yarmidan ko'pi уже 2 yil 3 yildan beri kreditlarini to'lab bo'lgan. To'g'ri yo'naltirmayapti boshqa konteynerlarga rivojlanishga, mashina ichki. Ya'ni marketing yo'q, marketing sohada izlanish yo'q. Qaytadan misolchi aynan shu shoxobchalarni foydalangandan keyin yana yangi hududlarni olish. Aslini olib qaraydigan bo'lsak, muqobil kompaniyalar davlat untar korxonasi faoliyat yuritayotgan hududlardan-da yaxshi faoliyat yuritgan holda qanday desam bo'ladi, 1000 ta shoxobchadan bir 500 tasiga egalik qila olamiz degan bir shartda o'zlarini namoyon qilishlari kerak edi. Mohiyatan. Shior shunaqa edi. Avvalda, to'g'rimi?
Shunday mi? Hozir gapga qo'shilasizmi? Bu gaplariga qo'shilmaymiz. Bu gapirayotgan gaplari to'g'ri bo'lishi mumkin ba'zi bir korxonalar bo'yicha. Ba'zi bir hammasi emas. Hammasiga emas. Ha, uni aytmadingiz-da. Shuning uchun men aytmoqchimanki, ba'zi bir korxonalar o'zini o'zi evlomiy qo'yotgani o'zingizlarga ma'lum, debitorskiylari odamlarni pul to'lashi yetkazib yig'ib ololmayapti. Sababi uyiga borsangiz pul to'lamayapti deydi. Lekin maishiy chiqindini har kuni tashlaydi-ku. Har kuni olib chiqib ketamiz. Bizani mashinamiz misol uchun bizga tegishli bo'lgan, menga, ya'ni tegishli bo'lgan ikkita mashina, men rusumli mashina bor. Biz o'sha mashina bilan o'sha menga tegishli bo'lgan anaqani mahallalarni, territoriyani tozalaymiz. Mas'ul biz shunga. Hamma ham sifatlar bor deb. Yo'q, bunaqasi bor. Hamma ham sifatlarni remont qilgan aholi bilan maxsus trans. Endi bulagacha davlat ham yordam beradi. Bizga hech kim yordam bermaydi. Sizlarni samarali ishlashingiz uchun faoliyatingizda qanday to'siqlar uchramoqda? Qanday to'siqlar bizga kelyapti? Har xil to'siqlar bo'ladi. Bizlarni mashinani boshqa yoqqa so'rashadi. O'sha stroy misirgacha tashiymiz biz kerak bo'lsa. Qurilish. Nimaga sani u yoqqa desanglar, nimagaki biz o'sha territoriyani tozalab qo'yishimiz kerak. Hududni. Hududni bizaniki. Saniki qani o'sha hudud tozala deydi, tozalaymiz. Maxsus transga bunday talab qo'yilmaydimi? Tozalanadi, hammada bo'ladi. Hamma bu narsa majbur qilingandan keyin. Bu maxsus transda ham aynan mana shunday talablar bo'ladi. Maqsad birman. Biz ham mana maxsus trans bo'lsa ham, shoh ko'chalar alternativga qarashli bo'lsa ham olib chiqib ketamiz. Biz ham misol uchun majburiyatimiz 1800 tonna bo'lsa 2000 tonnagacha olib chiqib ketamiz. Ertalab mana shu axlat mashinani, axlat mashina bizada tizim shuna qo'yilganki, axlat mashinani borganda soatni tekshirish mumkin. Lekin nimaga unaqa bora olmaydi? O'sha yo'lda qolgan salofanlarni tashab ketishadi. Maxsus trans vazifasiga kirmaydi bu narsa. Maxsus trans xonadondan yoki haliga yig'iladigan shoqobchadan olib ketadigan bo'ynida. O'sha grafik bo'yicha o'sha mahallaga borguncha nechta yo'lni tozalab boradi. Bunda qaraysiz, soatda 2.5 soat kech boradi. Nimaga savol bo'ldilar? Ketidan misol uchun har kuni ertalab qaraladi. Bitta chiqindi tashiydigan mashinamiz yonida yuklovchisi bilan ertalab soat 6 da yo'lda bo'ladi. Uning uchun soat 4 da turadi, 5 da keladi, yo'lga chiqadi, yo'ldan boshlaydi. Soat 6 da borib yig'adigan joyiga 7.5 da 8 da boradi. Nimaga? O'sha ortiqcha narsalarni olib chiqib ketadi. Misol uchun siz yoki bular har kuni ko'chaga axlat olib chiqib qo'ymaymiz-ku, bilamiz-ku, bir haftada 2 marta keladi. Yo, ertalab vaqtli olib chiqamiz, yoki kech payt olib chiqamiz. Nagadir boshqa ko'chalarda har kuni olib chiqib qo'yadi ko'chaga. Bir salofan bo'lsa ham olib chiqib qo'yadi. Bu o'zimizda emasmi ayb? Bo'lsa mehnatni bir qadrlash yoki boshqa narsa, shu xizmatchilik. Bularning ham maqsadi, bizlarning ham maqsadimiz toza ishlash. Bitta. Avval ko'p narsani imkon boricha chiqitga chiqarmagan holda uni ishlashga harakat qilinardi. To'g'rilanardi, qilinardi va ishlatilardi. Hozir sal bir joyda dars ketsa yoki biron bir shikast ketsa, undan voz kechib yengisini olish arzonroq bo'lib qoladi. Uni yamagandan ko'rasiz. Ha, bu balkim xalqimizni misol uchun moddiy manfaatdorligi oshayotganligi, turmush darajasi yuksalayotganidan darakdir. Ammo maishiy chiqindilarni yig'ish aholi tomonidan uni bir ajratilgan maxsus joyga to'plashda yoki tashlashda ham hali ancha ish qilish kerak o'xshaydi. Toshkent shahrida yaxshi bir anana yo'lga qo'yilgan edi. Ya'ni polietilen, selofan paketlar 50 ga 70, misol uchun 60 ga 80 lik o'ziga qarab shuni ichiga solib, ustini o'rab tashlashayotgan edi. Afsus, shu narsani qilishmayapti hozir. Lekin bugun maxsus trans tomonidan har bitta maishiy chiqindi to'plash shoxobchalariga alohida-alohida konteynerlar qo'yilgan, ya'ni o'sha chiqindilarni aralashtirmaslik maqsadida. To'g'rimi? Lekin bu holatni alternativ kompaniyalarda ko'rmaymiz. Bunga yordam kerak. Masalan, misol uchun eski konteynerlarni bo'lib, o'shanga chiroyli qilib kraskalab, non pochoq deb yozib yubibmiz. O'shandan foydalanyapmiz. Va aholi shunga tashayapti. Non va pochoqni alohida qilib, shisha idishlarni yoki maishiy boshqa chiqindilarni alohida tashayaptimi? Menimcha bog'chadan o'rgatish kerakdir. Buni vaqtli. Menimcha bog'chadan boshlash kerakdir. O'sha qog'ozni qog'ozga, metal parchalarni metal parchalariga, tez buziladigan chiqindilarni alohida va tez buzilmaydiganlarni alohida qiladigan menimcha davr ham kelyapti o'zi. Hozir har bitta chiqindini o'zini egasi paydo bo'lyapti. Vakolashgani u yana bir egasi qog'ozi egasi bu bo'ladi. Yaqinda har bitta axlatni
Manikulyar alaqasigacha ajratib olishadi. Lekin unga ozgina vaqt kerak. Mana qarang, Buxoroda ochilgan, mana shu qayta ishlash zavodi ham buni aynan shundayligini isbotlayapti. Bularga hammamizga bitta qiyinchilik tug'dirayotgan narsa aholi tomonidan ko'rsatilmagan joylarga paket mayda chiqindilarni tashlab ketish bo'ldi. Chunki shoqobcha bo'lmagan joy. Yo'q, endi shoqobcha yuzlari, ko'chaning yuzlari shoqobcha bo'lsa ham tashlab ketadi. Nimagaki bu bitta eng bo'ladi ham mana manni o'rtacha og'irligi 12 tonna. Uni sig'imi 15 tonna, 7 tonna. Endi bu 7 tonna axlat mashina bilan bor o'zingiz tasavvur qiling, daraxt tagida 4 ta paketni bari o'zingiz shaxsiy mashinangizga ortmaysiz. Ko'chada chiqib yotibdi. Borasiz-da uni jo'natasiz. Yo'da, yo'da shoh tuman shoh ko'chalaridan yig'ib yuradi. Bu mashina hozirgi kunda mana nimaga chiqindi mashina mahallaga xonadonga kelmadi deb aholi tomonidan arizalar kelib tushdi. A bu chiqindi yig'ish mashinasi ko'chada paket yig'ish bilan. Asosiy e'tibor bu yerga qaratilib qoldi. U yoqqa borgandan keyin ishchini ham o'ziga kerakli vaqti bor. O'zi uni ham har qanaqa resursi bor, charchaydi. Ba'zi bir muqobil tashkilotlar ishlamagani tan berib, ishlamay chiqib ketish kerak. Ishlayotgani yuksalish kerak, harakat qilish kerak, lekin vaqt shuni taqozo qilyaptiki, kutolmaydi. Kutib bo'lmaydi, chiqindilar ko'chada qolib ketish kerak emas. Aholining talabi kuchayib ketyapti. Kerak bo'lsa, men misol uchun avtomobil yo'llari instituti bitirib, shu tashkilotga kelib, men ishni zo'r bilaman degan narsa emas. Chet ellarga boramiz o'zimizni. Nimagadir haligi ko'chada bir chiqindilarni ko'rmaymiz. Hammasi joy-joyida. Uyimizga mehmon kelsa ham ko'chada axlatimizni tursa noto'g'ri bo'ladi-yu. Oldinda yozimizni. Biron 1 soat, 2 soat qolib ketsa kirda chiqadi. Juda yomon badbo'y ketadi. Kirda chiqsa u ekologiyamizni buzadi. Hammasi bir-biriga taalluqli. Eng asosiy mana muqobil kompaniyalar haqida gapiraman. Muqobil kompaniyalar rivojlantirish kerak. Bu aniq, chunki baribir ziddiyat bo'lgan joyda tozalik ham ish ham bo'ladi-da bir-birimizga. Shu muqobil kompaniyaga, shu sohasiga aniqlik kiritish kerak. Kim tarifni ko'taradi? Qayerdan bular naqani o'sha texnika narsalarini sotib olishga haqqi bor? Qancha valyutalar valyutami kerakli narsalarni oladigan joylarni qaytdan olish kerak? Kim bularga qayerdan xonadonlar aholi sonini qaytdan oladi? Shu ko'p narsa aniqlik yo'q. Bularga aytish kerak. Sen misol uchun masalan aholini olishing uchun sen mana shu MVDga murojaat qilishing kerak. Aholi soni bo'yicha mana shu sening ishing. Yig'ishtirishing uchun mana shunaqa texnikalaring bilan mana shunaqa yurishing kerak. Masalan, tozalikda senga qarab turadigan odam mana shu tozalik bo'yicha pulini tarifini ko'tarib berish uchun misol uchun tarifini narxlarini ko'tarish uchun hokim yo hokim o'rinbosarini vakolati. Bular bilmaydi qaysi birimiz to'g'ri narxni ko'tarsak yaxshimi, noto'g'ri ko'tarmasak yaxshimi. Shuning uchun bularni mana shu muqobil kompaniya yaratildi, lekin bularga asos yo'q. Prosta ishlash mana senga tarif ishlar tozala bo'ldi. Noto'g'ri gap bu tenga biz sizni tadbirkor siz faqat tadbirkorchilik emas, siz davlat sherikchiligida ishlayapsiz. Shu tarifda aholidan pul yig'yapsiz. Buni sizga MVD bizda ham maxsus transga na MVD na yo boshqa struktura borib aholi sonini topib bermaydi. Bu siz o'zingiz jamoatchilik asosida mahalla oqsoqollari bilan shartnoma asosida har bitta xonadonga kirib, buni siz o'zingizni ishchingiz, master pul yig'uvchi masteringiz bilan yoki bitta abonent bo'limi xodimingiz bilan bu aholini o'zingiz topasiz bu narsani. Ikkinchi tarafi tadbirkorsiz. Siz o'zingiz texnikangizga o'zingiz qarashingiz kerak. Moliyalashtirishingiz kerak, rejalashtirishingiz kerak. Har qanaqa tashkilot hozir bemalol mana konvertatsiya ochiq. Xohlagan texnikangizni internet orqali zakaz qilib olib kelishingiz mumkin. Xohlagan konteynerizdan tortib, xohlagan texnikangiz. Bizani vazmojnostlarimizni imkoniyatlarimizni kamroq. Sabab sababi mana bular salyarkani misol uchun 3800 so'mdan olishsa, biz 6000 dan naqd pulga olishimizga to'g'ri kelyapti. Nimaga? Bizga salyarka ajratilmayapti. Yo'q, bizda ham xuddi shu 5000 oladigan joyingiz bor sizlar. Birjada olamiz, faqat birjada. Sizlarda oladigan joyingiz bor. Yo'q, Maxstrans o'zini o'zi ta'minlaydi, o'zini o'zi boshqaradi, faqat davlat qo'yilgan majburiyatni bajariladi. Bu yerda nalog to'laymiz, oylik to'laymiz. Mashinani ta'mirlash o'zimizga, kredit olamiz, u kreditni o'zimizga yopamiz. Bu yerda sizlar ozgina harakat qilsanglar, harakat qilsanglar bo'ldi. Harakat qilyapsizda, o'shanchalik yuryapti. Sizlar birlashishingiz kerak, mana mana uyishni tuzyapmiz. Nima qilish kerak? Ishlar haligi bitta texnikasi bor odam bizilsa, bir hafta 10 kun to unga mahsul. Men bilaman, bitta texnika bo'lsa mana shu gap. Bitta texnika mana bitta narsa
Bironta bir alternativ tashkilotdan kelgani yo'qki Maxtransga. Bizga mashi yigitni o'qigani qo'ydi yoki praktikaga qo'ydi. Jo'natinglar 6 oy. Korxonani kirgizasizlarmi o'sha? Yo'q, kirgizmaymiz. Nega kirgizmaymiz? Murojaat qilib ko'rganmiz. Murojaat ko'rganmiz. Men borganman, murojaat qilganmiz. Biz mana shu kimga murojaat qildik? Buxgalteriyalaringa ham kirganmiz. Qanday qilib ishlaniladi? Qanday aholini sonini qanday qilib apredilat qilib? To'g'ri, uyga kirsangiz aytadigani bor, aytmaydigani bor. U aniqlik bermaydi u. Javob qanday bo'lgan hayot aka? Yo'q, bu biz sizlar bilan bunaqa informatsiya bo'lishmaymiz deyishgan. Har qanaqa tashkilotda rahbari bor. U kelib, masalan bitta tashkilot kelib, masalan siz ham borib buxgalteriga ma'lumot so'ramaysiz. Aslida buxgalter bu kabi ma'lumotlarni berishga vakolati ham yo'q. Uni gaplashmasligi ham mumkin. Buni kelib turib, rahbariyat bilan qo'shilaman. Murojaat noto'g'ri bo'lgan. Hal qilish mumkin bo'lgan. Buni muammosini kirsa bo'ladi. Masalan, ko'chada qanday hal qilishsa shunday hal qilishmoqchi bo'ldi. Yo'q, bu javob qon qilmadi. Lekin nimaga rasmiy murojaat qilib ko'rmagan? Rasmiy murojaatim bor. Rasmiy murojaat qilganman. Bizni meni buxgalteriyaga jo'natishgan. Bor, mana buxgalter senga maslahat. Rasmiy murojaatdan keyin sizni buxgalteriyaga yuborishgan. O'sha yerda tushib buxgalteriyadan javobingizni oladi. Bu 2014-yil bo'yotgani. Men murojaat qilganman. Ular yiliga qaytaylik. 2014-yil. 2014-yil to'g'risida gapirilyapti. Mana shu ishlar boshlangan. Ular masalan, siz hozir gapiryapsiz 14-yilda bir marta borib buxgalteriya yangilanish bo'yotdi. Mayli, agar sizga shu narsa o'qish kerak bo'lsa, kelinglar, mana xat bilan chiqinglar. Kelsin bitta ana praktikantlar, alternativ kompaniyani yo'q qilish kerak-ku, ularni, abrot sizlar yaxshi ishlasanglar, bizga ham ishimiz yaxshi. Raqobat bo'lar joyda rivojlanish va taraqqiyot bo'ladi. To'g'rimi? Bo'ladi. Mana endi raqobat bo'lish uchun sharoit bizga ham qilish kerak. Bir xil bo'lish kerak demoqchi. Men ularga qanaqadir valyuta ABR, EBR beryapman, bizga ham qanaqadir o'sha taqsim bo'yicha bo'lish kerak. Menimcha, tadbirkorsiz taqsir, tadbirkor bo'lganingizdan chetdan o'zingiz olib keling. Shan hal qiling, tadbirkor harakat qiladi shu narsada. Birinchi to'xtating, eshitmang gapimni, uzr. Sizga topshirilayotganda Maxtransdan topshirildi. Maxtrans anu qila olmasligidan emas topshirgan. 300-chi qarori bo'yicha topshirilgan. Sizga topshirilayotganda tekinga bermaydimi? Kimindir danniylar bilan kompyuterni danniylarni fondi bazasidan topshirganmiz. Ma'lumotni 100% qay ahvolda topshirgansizlar? Men bilmayman, lekin menga xaritasini qo'l qo'ydirib topshirganman o'zim. Rasmlari bor bizga. Territoriyani qanday ahvolda bizga topshirgan? O'shani rasmlari bor. Qanday ahvolda edi? Qanday ahvol bo'lgan? Rasmlari bor bizda rasmlar. To'g'ri ko'tarishdi. Masalani bizga o'zimizni o'zimiz tirikchiligimizni ko'rishimiz kerak. Mana ochilgandan keyin bizda bitta mashina bor edi. Mana ikkinchi mashinani oldik. Hozir mana bankka murojaat qildik. 3-chi, 4-chi mashinamizni olishga murojaat qildik. Shu kungacha 12 ta manda chiqindi yig'ish shaxobchasi bo'lsa, mana 3 yil o'zim kelganimga shu kompaniyaga 3 yil bo'ldi. 3 yil ichida 12 tadan 8 tasini polnosti boshidan yiqitib, hammasini boshqatdan qurdik. Qaytadan qurdik. Shaxobchani butunlay yangitdan qurdik. Butunlay hammasini. Lekin to'g'ri aytishdi, chunki bizlarga ko'mak kerak, ular olishdi. Uzoq yilga protsent kamroq kredit, leasing, boshqa chet davlatli liniyasi asosida olishdi. Bizda yo'q u imkoniyat. Bankka boramiz, 3 yilda beradi. Ol 18%ga. U ko'tarmaydi, bizaga ham berishsin mana. Mana bizaga ham berishsin, 10 yilga berishsin. O'sha qayta stavka refinansirovaniya bo'yicha berishsin. Shirkat bilan masalan 5 yildan beri ishlayotgan bo'lsak, bir yarim shirkatimiz shu paytgacha 1 tiyin pul to'langan joyi yo'q. Bizani xarajatlarimiz kim qiladi? Mana salarkamiz bor, boshqasi bor. To'g'ri, bular masalan hozir aytishdi, 3800 yo'q. Obodonlashtirish masalan bor, 3800 o'rnatilgan joylari bor. Biz 6000 dan haqiqatan nima olamiz? Leasingga olishdami muammo? Boshqa muammo yo'qmi? Asosan masalan. Demak, asosiy muammoimiz endi qarang, bugungi kunda O'zbekiston hududida aynan maishiy chiqindilarni olib chiqib ketishga ixtisoslashtirilgan avtomobil transporti ishlab chiqarilyapti. Ya'ni bu Samarqand viloyatida joylashgan MAN kompaniyasi, Isuzu kompaniyasi, menimcha, va yaqinda bularni soniga yana menimcha qo'shiladi kompaniyalar. Menimcha, bu muammo tug'dirmasa kerak. Faqat foizni to'g'risida gap ketyapti, to'g'rimi? 2013-yildan bizni MAN Musravoz 185 millionganmiz. 88. 185 millionganmiz. Men o'shuni kreditni yopganman 3 yil ichida. Keyin yana bitta mashina oldim. Yana o'sha 15-yilda men oldim 185 million, lekin hozir o'sha men Musarovos 770 million turib. Qancha farqi ko'tarildi bu
anaqa narxini. Protsenti 27%. И уже банковский процент 20-dan kam yo'q hozir. Hozir men oxiri o'sha ikkinchi mashinamni olganimda o'sha 20% ga olganman kreditini. To'g'ri, bizani tizim juda og'ir tizimlardan bittasi, kranni yop qo'ya olmaymiz. Gaz yoki svetni o'chirganda o'chiradiganimizda yo'q. Biz faqat nima qilishimiz kerak? O'zimizni mehnatimiz bilan odamlarni ko'rsatib, o'shalardan pulini yig'ishimiz kerak. Mana muqobil kompaniyalari xodimlari hozir aytishmoqdaki, o'sha imtiyozli kreditlar asosida avtomashina sotib olish haqida gapiryapsiz, to'g'rimi? Toshkent shahrida 46 ta muqobil kompaniyalar bor. O'shandan 12 tasi ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish qo'mitasi tomonidan o'rganilganida qoniqarsiz bahosi berilgan. Aynan nimani hisobiga? Aynan o'sha chiqindilarni noto'g'ri saqlayotgani, sanitariya holatlariga e'tibor qilmaganliklari va avtomashinalarni tegishli garajlarda, hududlarda saqlamayotganligi sababli. Endi bizgacha ba'zi ham ajratilmagan-da, mashina qo'yish uchun, remont qilish uchun garajdan protokol bo'yicha hokimiyatga berilgan. Bizga ba'zi yer ajratilsin, o'sha ba'zi bo'ladi. Lekin shu narsa hech kimda yo'q haligacha. Oradan 6 yil vaqt. 300-chi protokol bo'yicha, shu narsa Vazirlar Mahkamasida shu buyruq berilgan hokimiyatlarga. Buyruqligicha joy ajratilgan. Biz hali ham arendada ofis arenda olamiz, hali ham shu. Garaj ham arenda. Garaj ham arenda. Ijaraga olingani hisobi uchun ham ko'pincha o'sha ko'chalarda qolib ketayotganini ko'rganmiz-da, demak, mashinalarni. Vaholanki, biz 5 yil tekinga o'tirishimiz kerak. Bugungi kunda xizmat ko'rsatadigan idorangiz aniq belgilab qo'yilganmi? Belgilanmagan, o'zimiz arendaga olib. O'zimiz arenda bor. Shu men tushunyapman. Shu sizning ham ishlagan aholi, ya'ni ishlagan kontingent, sizni qayerda o'tirganingizni biladimi? Chorsu servis misol. Bilad, to'g'rimi? O'zingizning ofisingiz aynan shu hududda joylashgan. Aholi o'zimiz aholi o'zi biladi. Shuncha yillardan beri o'rganmagan. Antennat kompaniyalarga ham, maxsusransga ham, ekinlarga ham bitta savol. Masalan, garajlar boshqarmasi buzilyapti, masalan, avtomobil noqonuniy qurilmalar buzilib tashlanyapti, o'sha joyda yig'ilgan chiqindilar bor. Keyin aholidan ko'proq jalbala bo'layaptiki, aholi o'sha joyga yana chiqindilarni olib borib tashlashdi, ko'payib ketyapti. Shuni qanaqa qilib bartaraf qilish bo'yicha bir savolimizga javob berishlaringizni so'raymiz. O'sha aytayotgan narsalar alternativa tomonidan olinmayapti. Именно, o'sha именно garajlar buzilgan joyi, boshqa natori yig'ilgan joylarni musorini olmayapti. O'sha yana kimga boryapti? Maxsus transitda qolyapti. Bizga aytilyapti hokimiyatdan, boshqa službalardan aytilyapti, olib ketilyapti. Ochig'ini gapirish kerak-da. Sentralniy ko'chani ham mana shu o'tiribdi inspektor, Chilonzorda inspektori. O'zim lichni har kuni telefon qilib, har kuni aytaman, mana shu ko'cha alternativan joy tozalab ketmayapti deyman. O'zim territoriyamni masalan ko'targan garajlar ham o'zim tozalab olmayman. Menga hech qanaqa maxsus transferdan bermagan. Siz tadbirkorsiz. Siz bizdan yaxshi ishlashingiz kerak. Sizlar mana ochilganlaringizni men bitta savolimga javob beringlar. Bizlar sizlarga yomon ishlayotganimiz yo'q. Jiloy fondga bittalaring yordam berdinglarmi? Bizlar yomon ishlayotganimiz yo'q. Shirkatga biz pajin tekinga musorib chiqamiz. Olamiz u. Siz qarzni to'layapsizmi? Shunaqa kompaniyalar borki, shunaqa kompaniyalar borki, o'ziga 17 ta, 20 ta, 30 ta dom olgan. Kompaniyalar. Jeklami? O'ziga biriktirib, o'sha yerda rivojlantiryapti. Hissasini qo'shyapti o'shanga. Bizga nima qo'shishimiz kerak ularga? Shirkatni shuni qilishimiz kerak. Конечно. Sizlar qilayotgan ishni biz o'tirib qila olamiz. Yo'q, qilayotganingiz yo'q. O'ynab kulib qilamiz shu sizlar qilayotgan. Yo'q, yo'q, unaqa yolg'on yashu gaplarni gapirmanglar. Jiloy fondga yordam berib ishlayotgan bo'lsa, tushunmayman. U kompaniyani qoldirish kerak. A ishlamayotgan bo'lsa, yordam bermayotgan bo'lsa, jiloy fondini ko'tarmayotgan bo'lsa, o'sha biriktirilgan mahallasini. Hududga yordam bermayotgan bo'lsa, kompaniya kerak emas, chunki o'zini o'ziga biriktirilgan joydan sal ziyoda yordam bermayotgan bo'lsa, pulni olishmi yoki uylarni ta'mirlash bo'yicha gapiryapsizmi? Hamma o'zini ishlatsin. Mana bizda prosta sizga namuna deb turib, nima qilib tushuntirib bermoqchiman. 6 ta muqobil kompaniyamiz bor. Shundan hammasi uylarga kommunal xizmat ko'rsatishi ham qiladi. Va chiqindilarni olib chiqib ketish xizmatini ham qiladi. Hamma narsani. Maxsus trans qilyaptimi? Yo'q, biz tushuntirib muqobil kompaniya qilaversiz. Maxsus trans qilyaptimi shu ishni? Yo'q, siz tushunmayapsiz. Kompaniya to'g'ri. Yo'q, kompaniya o'zini vazifasini biladi. Bular rivojlanyapti. Bular ne to'liq chiqindi olib chiqib ketish bilan shug'ullanmayapti. Yana boshqa xizmat turlarini ham rivojlantirib turib, u tarafdan ham pulini ishlatib topib
Rivojlanmoq. Qo'shimcha mablag' ishlab topyapti yani. Boshqa joylarda faqat chiqindi olib chiqishdan tashqari umumiy o'sha hududda bo'lgan boshqa ishlarga ham o'zini boshqa qo'shyapti. Mana например bizda bunyodkor degan. Mana endi haqiqatga kelyapmiz. Maxsus transni negizidan olib, aynan muqobilga berishning bosh omili tadbirkor davlat korxonasiga o'rgatsin. Qaysi hududda faqatgina chiqindi yig'ish emas. Undan tashqari misol uchun mana yo'laklarni ta'mirlashmi, yo'llarni ta'mirlashmi, daraxtlar ekishmi, ya'ni shu xizmatlarni ham o'ziga olsa va shuning uchun mablag' olsa, o'zi ishlab topsa va shunda raqobatni boshqa muhiti, yangi bosqichi boshlanadi degan fikr bo'lgan. Fabrikasiga vishkasini sotib oladi, boshqa texnikalarni oladi-da, traktor oladi, tilishka oladi. Faqat bitta ish bilan, bitta ish bilan kifoyalanib qolmaydi-da, yana davom etib ketaveradi. Bu muqobilning o'zi uchun ham foydali. Foydali bo'ladi-da. Shundaymi? Hozir bizda bu mana endi tushundingizmi nima to'g'ri? Bu sharoit biz ishlayapmiz. Qobil kompaniya ishlayotganda biz daraxtlar ham kesamiz kerak bo'lsa deb ochilgan. Bu narsani faqatgina chiqindini masalan maxsus transport o'zi ham olib ketadi. Chiqindi bo'lsa o'zimizdan qolmaydi deydi. Buni faqat boshqa ishga sizlar bora olmaysizlar. Boshqa, buni bizga boshqa emasin chiqindi. Men maxsus trans deyiladi tashkilotda. Chiqindi bilan bog'liq. Aynan shunga ixtisoslashtirilgan. O'zi shu hududda texnika bilan ta'mirlab chiqindini, daraxtlarni obrezkasi, uylarni remonti, mana shu nima deydik, shirkatlar bilan shartnomalar, boshqa narsalarni o'sha hududda vujudga keladigan masalalarni yechimi topish orqali pul ishlash. Pul ishlash. Asl kompaniya sog'lom raqobat. Mana shu masala bo'yicha muqobil kompaniyalar hammasi uju o'sha yo'lga qo'yilib olgan. Mana menda traktorim bor. Samosvalim bor va undan tashqari ikkita o'sha maxsus texnika bor. Olib ketadigan shu narsalar. Biz o'sha shoxlarni ham kesishga yo'limiz keladi. O'sha hujum ishlariga olib borib sementini ham olib beramiz, yo'lini ham qilishga yordam bera olamiz. Qurbimiz yetadi. Bizda bitta hozir problemaki, bizda masalan o'sha shoqobchani ham qurdik. Bizda katta kamchilik ko'rsatadigan joy bu konteynerlar. Konteyner masalasi shuning uchun bizda ko'zga tashlandiki, biz maxsusdan farqimiz bo'lib qoldiki, biz yomon bo'lib qoldik. Shu konteynerlarning orqasidan. Bizda endi mana shuni yo'lga qo'yish uchun bizga aytibman, shu konteynerlarni sotib olishimiz kerak va shu konteynerlarni o'zimizniki ekan, mulkdorniki bo'lib qo'ysak, ishlasak bo'ladi. Hozirgi kunda biz mulkdor deb bular ayta olmaydi. Seniki o'sha konteyner ham seniki yoki o'sha shoxobcha ham seniki deb ayta olmaydi. Chunki ertaga bitta jalba bilan maxsus mana shu bizda alternativ kompaniyani yopib tashlash haqqi bor hokimni. Ertaga mana 3 yil 4 yil ishlaysan, aniq seniki deb bir ayta olmaydi hech qaysi bir muqobil kompaniya. O'shaning uchun ham siz o'zingizni yoningizdan yangi konteynerlar sotib olishga qo'rqasiz, to'g'rimi? Yo'q, birinchidan shu, birinchidan, ikkinchidan bizga o'sha konteynerlar oladigan joyi yo'q. Nimaga mana aytdilar-ku, hozirgina aytdilar. Yo'q, bular ayta olmayapti. Men hozir sizga bir oy oldin Expo Centerda vistibka ko'rgazma bo'ldi. Shunaqa konteynerlar bor-ku O'zbekistonda ishlab chiqar, har qanaqasi bor. Yaqinda o'zgarish bo'ldi-ku. Mana 1-avgustdan sizlarda bu qanaqalaring sotib olinadi yo sotiladi degan qaror chiqdi. Bu hozir mana biz muqobil kompaniya bu aniqlik bilmaymiz. Yo hech kim bilmaydi hozir. Masalan biznikini savdoga qo'yishadimi yo qo'yishmaydimi? Ya'ni o'sha chiqindi yig'ish shoxobchasi kimniki ekanligini bilmaymiz. Hali aniqlik bilmaymiz masalan. Masalan biz hozir konteyner qo'ysak boshqa qo'yishga biz zammiz. Mayli olamiz o'sha mana 1-2 oy oldin biz hamma narsa narxlarini kelishib oldik. Lekin biz uni olib hozir qo'yishga bizda hozir masalan qat tadbirkordek hech kim qo'l urgis kelmaydi. Tavakkal qilingiz kelmaydi. Yo'q, qilasiz. Lekin bu bitta odamni qo'lida. Masalan, bitta odam javobgar bo'lsa, shoqobchangiz bor, to'g'rimi? Masalan, menga hayot aka sizga berilgan shoqobcha bor. Aytaylik, misol uchun, bir tumanni bitta o'sha hududiga biriktirilgan mashina shoqobchi sizniki. Sizga biriktirilgan. Qonuniy qo'lingizda hujjat bor. Yo'q, unaqa hujjat. Ha, hujjat yo'q. Yo'q, ijara shartnomasi yo'qmi? Yo'q, bitta dalolatnoma berilgan bularga. Nima bo'yicha? Solishtirma dalolatnomasi asosida. Solishtirma bilan berilgan. Berilgan, uni qabul qilib olgan. 5 yilga berilgan, hozir o'tdi. 5 yilga, 5 yilda o'tdi. 5 yildan keyin o'tdi, mana haligacha ulashyapti. Zo'ralik turamiz, hali kirib turib, so'rayotganimiz ham yo'q narsalar bo'yicha. 5 yillik ijara shartnomangiz tamom bo'ldi. Mana o'zingiz mana hozir 6 oy o'tdi. Mana 6-oy ketdi. Bitta yo'q xatmi, yo keldingizmi mana bunaqaga tuman maxsus transportiga yoki shaharga bizga kontraktimizdan yo cho'z beringiz, nima degan savol bo'ldimmi? Yoki mana 6 oydan beri sizga ish narsa demayapti. Mana 5 yillik daromad qildingiz, ishladingiz. Tadbirkorsiz, omadingiz bersin, ishlang yana. Konteynerlarni rivojlantiring. Siz bularning hammasini naqd pulga olmaysiz, kreditga olasiz. Siz kreditga olganingizdan keyin yo'naltirib, yo'q, siz buni qo'ygan joyingizdan sizni hech kim olib qo'ymaydi buni. Mani kreditim bor. Va to'lovmasiz, siz buni davlat buni g'urromlik qilmaydi buni. Lekin bularni hadiksirashlari birgina ariza orqali hokimiyat tomonidan kelib, meni korxonam yopib tashlashlari. Nimaga ariza bo'ladi? Ishlasa, ishlab turganda, ishlab turib, ishlab yopmaydi buni.
Demak, talab yana shunday bo'lyaptiki, agarda to'g'ri yo'lga qo'yilgan tadbirkorlik subyektiga bugungi kunda hech qanday tajiq bo'lishi mumkin emas. E'tirozga o'rin yo'q. Demak, murojaat qilish kerak edi. Hayot aka, 6 oy o'tib ketibdi. Hozir men bularga murojaat qilaman. Hokimga murojaat qilaman. Bu yerda hozir qanday? Kimga murojaat qilish kerak? Muqobil kompaniya. Muqobil kompaniyasiz. Ijara shartnomasini cho'zdirish masalasida maxsus transga murojaat qilishingiz kerak. Ikkinchi masala siz har qanaqa ijara oling, kreditga konteyner oling, shu paytgacha qo'yib qo'ying. Mana biz konteynerlarni olganimizga mana oldingi avgustdan beri qo'yib kelyapmiz. Avgustdan beri 8 oy bo'ldi. 10 tasini olib kelib qo'ying, kreditga oling, sizga hech kim bor berib joyingni bo'shatgan hokim o'zidan o'zi qaror chiqazmaydi. Siz bunaqasiga noloyiq bo'lsangizgina yoki xalqdan ariza, shikoyat yuklangan vazifani o'z o'rnida bajarmagan bo'lsangizgina bo'ladi. Kompaniya yopishiman demaydi. Masalan, biz hammalarni ochiq-oydin ayta olmaymiz. Nima to'siqlik qilyapsiz ochiq-oydin aytmasligingiz? Yo'q, masalan, siz men tadbirkora, tadbirkorga aniqlik berilish kerak-da. Tadbirkor mana shu seniki, sen ishlashing kerak, mana sharoitingni qil deb aniq bir narsa bermasangiz hech kim tadbirkorlik qila olmaydi. Berilgan deyapti ko'p. Arendaga, mana bular ijaraga bergan. Masalan, ijaraga bergan. Ijarani ertaga atmin qilishi ham bor-da, misol uchun. Yo'q, endi ijara o'z-o'zidan menimcha bular manfaatdor bo'lmasa kerak, to'g'rimi? Har baloni bahona qilsangiz, yana 10 yil agar qo'rqsangiz, 10 yil konteyner olmasdan xalqqa zarari bilan o'tirmaydi-yu bu. Bunaqa qo'rqonman deb. Bu ham bor. Arizalar kelib tushadi. Sizga pizza ham jon bor. Hozir kimga borishingizni bilmaysiz. Hozir kunda qonunda hamma narsada aniqlik kiritilsa, juda ham to'g'ri bo'ladi. Men to'g'ri sizlarni ijaralanga ishonaman, lekin baribir aniqlik bo'lsa yaxshi. Alternativ tashkilot ishlayaptimi? Shunga qanaqadir naqa berish kerak, chegara berish kerak. Mana sen shu mahalladan, misol uchun, mahalladan senda jalba bo'lmasa ishlaver. Biz mahalla, har bir mahalla bizni nomimizga ariza yozgan, hokimning nomiga yozilgan bir paytlar. Bu alternativni hech qanaqa davom yaxshi e'tirozimiz, mukofotlash ishlayapti deb. Yaxshi, lekin bunga hech kim qaralgani yo'q. Sizga joyingizga kimdir ko'z tikib, hokimiyat tomonidan yo maxsus trans tomonidan kimdir joyingizga ko'z tikib, joyingni bergan, topshirgan deb gap bo'ldimi? Hayot aka, sizda imkoniyatlar bor, sizda haq-huquq bor. Shunchaki uni yaxshilab o'rganishingiz kerak. 5 yil davomida nolovoy balansda sizlarga berilgan. 5 yil davomida siz tup qo'yib palay yozib, hammasini shunda o'sha olsangiz bo'ladi. 5 yil davomida o'sha nolovoy balansda berilgan narsani, men o'sha 15 ta chiqindi yig'ish maydonchasini 15 tasini betonidan ko'tarib qo'yib qo'ygan. Yo'q, ko'chada misol uchun bir qanday masalan, buni hali bittasi bizda eskicha variant qolgan yo'q. Shundan tashqari texnika ham oldim, boshqasi ham, lekin bizda baribir aniqlik kerak. Yo'q, aniqlik 5 yilgacha oldim deyapsiz. Bir oy qolganda yoki 6 oy qolganda borib, bironta bir tashkilot bilan yoki hokimiyat bilan yo maxsus trans bilan kelib, akalar yoki xat bilan chiqib, mana bizani vaqtimiz tugayapti. Bundan keyin nima qilamiz? Bizdan balans o'tkazib berasizlarmi? Kim tushunarsan? Xat bilan ishni to'g'ri tashkil qilgan tadbirkorni, agar haqiqatda shoqobchan chiroyli qo'yib qo'yib, transport vositalarini o'z vaqtida yuritib qo'yib, o'sha marshrutdagi vaqti bo'yicha va aholidan e'tiroz bo'lmasa, menimcha ushbu tadbirkorni qilayotgan ish tahsinga sazovor. Kerak bo'lsa o'rganadigan joylari bo'lsa, maxsus transport ham o'rganadi. Albatta. Yoxud buning aksi bo'lsa, albatta. Ishlab turgan tizim unga tosh otilishini xohlamaganligi uchun ham ishlamayotgan shoqobchani yoxud unga xizmat ko'rsatayotgan muqobil kompaniyani egalik qilayotgan hududini o'ziga yana qaytib biriktirib olish menimcha huquqiga ega bo'lsa kerak. Bitta hozir siz aytayotgan gapingiz 100% to'g'ri. Bitta hozir bular xavotirda o'yotgan narsa bu muqobil kompaniyalarni birjadan nolovoy stavkada qaytadan olinsin deb 1 avgustga qadar bular hammasini birjadan olishligi kerak. Qaytadan. Bular o'sha narsa qiziqtirib qo'rqishayotgan narsa ertaga menga 1 avgustdan keyin menga qoladimi? Ha, egallab turgan narsa o'zimga qaytib tegadim demoqchi. Keladimi? Yo, shu narsani yana ishimni davom ettiramanmi? Bularda qanaqa usloviyalar bo'ladi-da, bularni xavotir olayotgan narsa shu bo'yotdi-da hozir. Aynan shu ma'lumotlarni qayerdan olishlari mumkin? To'xtab qoldi. Bitta bu narsani ma'lumotlarini hozir mana 1 avgustgacha bo'lgan anaqalar iyuldan o'sha chiqadi. Nima talablari bo'lishi to'g'risida farmoyish alohida. Kerakli bo'lgan shartnomalarini endi o'zimizning uchun endi aniqlik bo'ladi. Endi men javob qanaqadir. Muqobil kompaniyalar bor, davlat unitar korxonalar bor. Men bitta narsani hayron qolaman. Uchtepa tumanining 11-kvartaldagi muqobil kompaniyasining kassasi nimagadir Chilonzor tumanining 19-mavzesida ish yuritadi. Kechirasiz. Axlatga pul to'lash uchun u bitta rayondan ikkinchi rayonga kelish kerakmi? Undan keyin qidirib yurishadi buni. Bu bir. Shu yerdami deysiz?
Ana. Ha mikrofonni olib javob bermaring. Men u savollar javob chiqib ketganlarga opam qiynalib yotibdi haldan biri. Tushunmaydi. Opa to'g'ri aytishdi. Boya bizaga ham ko'mak kerak deganimizda, bu ham tegishli joyi bor. Hokimiyatga xat bilan chiqqanmiz, joy ajratib berishga, qurishga o'zimiz quramiz. Faqat joy ajratib berish kerak, ofis qilishimiz kerak, aholiga qulaylik yaratish maqsadida, iloji bo'lsa kvartalimizda. 11-chi kvartaldami, 12-chi kvartaldami bo'lgani yaxshi. 19-chi mavzida joylashgan sababi haqiqatan ham joy ololmaganimiz. Mana o'zimizda territoriyamizda joyimiz yo'q. U bo'yicha biz murojaat qilganmiz, joy ololmaganmiz. Mana shunaqa joylarda ko'maklashsa, biz chuqurib qo'yamiz. Endi uzr u 11-chi kvartal uchtepa qattayu, 19-chi kvartal qatta. Nohotki butun bir rayonilarda, yoningizda 12-chi kvartal bor, yana boshqa kvartallar bor. O'tirgan xonalarni men juda yaxshi bilaman, o'sha kassir o'tirgan xonani. Nohotki bir 2.5 3 kvadrat metr joy topilmagan bo'lsa, o'zingizlarni tumaningizda nechta aholi kelib bizadan so'rashadi. Men ham bilmasdim, yaxshi ham aholilar kelib mendan ko'p so'rashgan uchun men ham bilib o'rganib oldim. Bu nima uchun? Sizlarni yaxshi ishlamayotganingiz uchun. Sizlarni o'zingizlarni qiziqishingiz bo'lmagani uchun shunaqa bo'yapti. Kechirasiz, pul to'lash uchun aholi boshqa tumanga borsa, maxsus transport xodimlari uyma-uy yurib pul yig'ishadi. Biz ham uyma-uy pul yig'amiz. Har bir kvartalda ikkitadan kassirimiz bor. Uyma-uy kiradi, yig'adi 11-chi kvartal, 12-chi kvartalda. O'zi kelib spravka uchun keladiganlar keladi, topshiradi. Ikkinchi narsa, men Chilonzor tuman 19-chi mavzi, 30-chi uy boshqaruvchisiman. Uy boshiman. Mana bizada odat bor, tez-tez hovlani o'zimiz ham aholi sprib turadi. Mana shu chiqindi bor-ku, chiqindi masalasi. Mana shu masala juda ham anchadan beri qiynaydi. Mana shu chiqindini qatga olib borib tashlash bu juda katta muammo. Yaxshi aqllilar bor, qo'shtirnoy ichida mana shular ba'zilar beradi bolasiga, bolasi chiqindi bitavoy musori ham shu yerga olib kirib tashlaydi. Bilan savoli to'g'ri savol, qatga tashlaymiz degan savolda. Haqiqatan unaqa joy ajratib berilmagan, lekin bular o'zi aslida shirkat dislokatsiya qilib, определённый joyga yig'sa, bizga zayavka bergan asosida bizni olib chiqib ketdi. O'sha buyurtma asosida o'sha joyni olib chiqdi. Xuddi shu masala mana necha yildan beri qo'limda farroshlar bor-da, kezi kelsa har bir aholi o'sha ko'p qavatli uylarda yashayotgan aholini e'tirozli haqli demoqchiman. Hech kim uyini oldiga o'sha smyot bo'lsa ham chiqindini saqlanishini, yoki bir kun, ikki kun turishiga ham qarshi. Farroshlar yuradi. Qatga tashlaylik, qatga tashlaylik deb. Bu necha marta mana mutasaddi tashkilot rahbarlari kelganda ham juda ham ko'p ko'targanmiz. Biz shirkatlarga o'sha yo boshqaruv tashkilot bo'lsin, o'sha maxsus o'sha maysha chiqindilar yig'ish shoxobchasini yoniga maxsus именно o'sha smyot uchun. Chunki maxsus yig'ilatgan shoxobchaga ishchilar xodimlari kirgizmaydi. Bizga oldindan o'sha necha yildan beri muammo bo'lib kelayotgan bu xunuk manzarani oldini olamiz. O'sha yopiq sistemali bo'lsa, o'sha smyotimiz ham. Chunki bu smyot tashlaganimiz bilan aholimiz hamma barobar emas-ku. Kimdir uydan chiqadi, unga farqi yo'q-ki, yotibdi-ku chiqindi. Tashab ketaveradi. Chunki yonida turgan maxsus shoxobcha bo'lishiga qaramasdan o'sha yerga tashlaydi. Chunki u aholiga ham o'zimiz sharoit yaratib beryapmiz. O'sha yerga chunki majburmiz yig'ishga. Mohiraxon, men bir nima siz bilan maxsus trans orasida shartnoma tuzilgan-a? Tuzilgan. Shartnomada nima deb yozilgan? Qatki yig'ilish kerak. Shu smyot deymiz, supurgi yoki qanaqadir bir shoxcha bo'l yozilgan, o'tda ko'rsatilgan-ku. Место дислокации сбора смёта определяет товарищество собственников жилья. Есть определённое место. Сіля, но это нам не нравится. Сіля joyini etsilib, biz shu yerdan buyurtma bersilib, biz shu yerdan olib chiqib ketamiz. U yopiq ochiq olib ketadi. Endi ikkinchi masala. Ochiq qolib ketadi. Yana bitta narsani juda ko'p hozir sporlashyapmiz, bahslashyapmiz. Bitta narsa yana esdan chiqib ketyapti. Aholini chiqindi tashlash madaniyati to'g'risida. Kechirasizlar-ku, bu narsani maxsus transda ham juda katta muammo, muqobil xizmatlarda ham juda katta muammo. Savolimiz ochiq. Mayli, endi men nima qilsam? Mana sizni farroshlar supurib yig'ib qo'yadi. Keyin aholi chiqadi-da, uning ustiga maish chiqindi tashlaydi. To'g'rimi yo'qmi? Sizlar kutib o'tirasizlar, nima? Mana o'zimda shunaqa bo'ladi. Ye, hali menda bir kub ham yig'ilmadi, shuning uchun men 1-2 kundan keyin nima buyurtma beraman deb turib, uy joy mulkdorlari shirkatlar rahbarlariga borsa shunaqa gapirishadi. No 1 kun, 3 2 kun, 3 kun ichida o'tdi uje maishiy chiqindilar yig'ib turib, qarabsizki bu juda yomon. Keyin mana
экология инспекторлары келіп тұрып, кейін түшуд, яки бізеге, яки үйжар мүкторлар шыркетлерге жарима салышады, яки башқа нәрсе. Бу шүнчін мен бір тәкліп бекарге етмедім, чықынды тәшәш мәдәниятына қалысын өргешке. Мәне қазір қарбір районды туман депутатлар кенгеші тәшкіл тапкен, депутатлар корпусы бар. Шыла арқалы, махалла ақсақаллары арқалы. Шуны бір тарғибат қылышымыз керек, шу апчық уйден чықып аткен шу пакетлердегі чықындылы, чықынды екі шақапчасыны контейнерге жетіп барсын. Жа контейнерге жетіп бармасы, чықынды екі шақапчасы жетіп барсы, өттегі бізаны операторларымыз, бізді қар біті чықынды екі майданчасыда оператор бар. Шу оны вазифасы чықындыны қабыл қылыш, саралаш, ва тазалықты үшіліп тұрып, чықынды ап чықып кетілгенден кейін, бұ контейнерлеріні санитар обработка қылынады, юылады. Бізді қар бітті тәшкілатмен, бізді дез дейміз оны, тәшкілатмен шартнама түзілген, мұқабал қызметлерді білмедім мен, бар ма, ең бұл нәрсі, дистанция дейміз, обработка қылады. 37-ті позициясы бар, шу позициясы бойынша обработка қылады, шүнчін шу чықынды контейнерге түшкенден кейін, кейін машинамыз алып кеткенден кейін, шу контейнерді юыш ва обработка нәрсесі обязательно болуш керек. Енді кейін, яна кече бір махалады майлыс өткізгенде, фұқаралар еғініде бір тәкліп болды де, шу бақча балалардан башташымыз керек қазіргі күнде чықынды тәшеш мәдәниятыны өргетш. Шу орында тәкліп нәмәсінде әтмақшы едімен ке, шу біз оша дислокация бойынша қатысыдыр домы алдыға, қатысыдыр көпқабатлы үйге, яқы ер майданыға ошаны нема дейді, құнығы манзарада еғімейлігі де, шу майшы чықынды еғіш шақапчасының яныға мақсус контейнер, кішкін арауы, мен оша сүметкен молжанленген контейнер ішіліп чықарышды елге қойылық. Болады, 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 мұна қысек болады. Но шақшаба бойынша біз оны қыла алмаймыз. Сүмет, сүмет, шақшаба майлы қардан чықмейді. Қылышымыз мүмкін. Енді сүмет дейді, өтті біләсім, не только сүмет, өтті сізді арықдан чыққан, подвал тазаланген, шу хамма нәрсе чыққаннан кейін, контейнерге түшкеннен кейін, өз сулы нәрсе контейнерден ақышы башлайды ма? Ачық контейнерлеріңіз болады алдын? Сімет апчып кетеді ма? Бітті контейнер берішіміз, ажыратшымыз мүмкін. Но өтке шақ шаба, башқа нәрселі түшмейді ма? Бәрі-бір ташқарда құнық манзара. Нема үшін шыркетлі қаракет қылышуатты шынақы нәрсеге, нема бізді өлі білен шартнама бар. Қар бір кубіге 52 мин сумдан пүл төләш керек. Қазы бізді контейнерімізге түшсі, ماست دیگرندی ولاده اش امسپلا حالا نکه سفارت درجهسی دیم از بUNGی اش مبلغیتش میاد تو کریزیت اونا خالق سب ولاده مخصوصا دیارلی 90 فایز 100 فایز خمسه تمردن چکه لیکن بزده کات ماما شو خودتله امسپلا نظارت که آلایم از کانچه در وقت تغلب قیالیم شو چکندیگ شکاب چلان لیکن مامو تو ملادی جای لادی چکردی جای لانه چکندن ایگسیو از مقایسه شرکتی که بارسی بزن تریتوریانز ماستیده یا که باشکستی که بارسی و من عالشم که نمیش شرط نمیادیده همه از دن ساخت قلش اینجده یورد پایت ده ماش داغ از مسئولیت نه آب کش مونگی من تکلیف بلدر مختم که اش تو منده قسم ده اش امسپس باشه شاخاب جس بارگه بریکترال سده اش چمی تو قیسم میگه کنکادر کشم چه قلب افتماتیکی کشم چه سوم کشت دربته افتماتیک طرز ده آب چک کردش. مثلا مخصوصا است تیم چند روز لنجه اشتیل سانیم کوب، تکنیکیم کوب. اشلی که خانه کادریان اشتیل سان خوشش زدش، کوشیم چه مبلغ صفت ده. اشتهام نظارت که آلش س. بگن آدم نرمز گه نم بود. نیگه بس چکت نه مخصوص جایی ایماس. خخ لگن یارمز گه تشکیش که آدات نیاب مس. آخر بس شرقت. خصوصا مرکزی آسیانو این جوهری بگن ازبکستان دشیمز. آتا بابا لرمز بو که به نرسالردن خزر قلش کن، گناه دب بلش کن، چکندنه، کوچیکی چکارش نه از درگه آرد دب بلگرلن. بگن یه سه، پایگویی نیاب مس. کیم نه ایدن کانچه کوب چکندی چخسه، بعض برلده شونده فکر باری کن کی، اونو اجتماعی موقعی نی بگیرمش. او استعمال چه؟ استعمال حیاتم نه یشهایده. من ایمده یهش پول تابیت کردیم سوابلی، من ایمده کنیگی یکی مدت یا که چه مدت ایدن بالام شو کولینگی بیار پایمان نرسانه آب چکب کشلرم کورسیم بس کنده فراوانی شد کنیم از کورکین کوسیکی پالشی ممکن
сал бўлса ҳам уялишимиз керак. Ҳар битта ўша майҳи чиқинди топлаш шахобчаларида ўзининг стандартлари бор, тўғрими? Шахонтохир тумандаги бир воқеани айтаман, ўша Шахонтохир тумандаги муқобил бошқарув компаниясининг битта бўлими деймиз, ўша ерда янгитан қурилган чиқинди йиғиш шахобчаси мавжуд, лекин у ерда икки хонада оилавий яшашади, яъни чақалоғи ҳам бор. Чақалоғи бор, чақалоғи энг қизиғи ўша чиқиндиларнинг ичида ўйнаб юради. Ўйнаб юради. Umuman mumkin emas. Bu narsani biz ko'rdik. Ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida ikki tomonlama to'g'ri bo'lish uchun biz tasvirga oldik va o'rganishlar o'tkazdik. Lekin Dilshod aka, bu birgina biz ko'rgan vaziyatni aytamiz. Bunday holatlar juda ham ko'plab uchraydi. Yana bitta narsasi bor. Fatimaxon, aynan ba'zi bir shoxobchalarda buni ham aytib o'tish joiz, so'nggi paytlarda spirtli ichimliklar iste'mol qiladigan joyga, yerga aylanib qolayotgani ham bor gap. Bu faqatgina muqobilga yoki maxsus trans tasarrufidagi shoqobchalarga tegishlik demoqchi emasman. Umumiy shunday manzara bor, ayrim mana shunday joylar bor haqiqatda. Ya'ni spirtli ichimlik ichyapti shoqobchaning ichida va bolalar ham katta bo'lyapti. Yashashyapti. Chiqindilarning ichida eng achinarlisi bolalar. Shu mumkinmi? Mumkin emas. Ularni kim nazoratga olish kerak? Nazorat mumkin emas ekan. Tashkilotda mana na alternativni bo'ladimi? Na maxsus trans tegishli hudud bo'ladimi buni? Maxsus tegishli hudud bo'lsa, shu korxona rahbari, mutasaddi, maishiy chiqindi maydonchalariga qaraydigan maxsus inspektor ajratilgan bizda. Mashina qo'yib ketishyapti, aholiga noqulayliklar yaratilyapti. Bu orqasida hozir yagona portal interaktiv anaqasi yozishyapti. Buni bizga yop kunimiz, vaqtimizni o'zi katta bo'ladi. Shuning uchun hozir mana kameralar qo'yishni boshladik. Masalan, o'zi biz maxsus tasarrufda turamiz. Mana shunaqa holatlarni ko'zlari bilan ko'rgan fuqarolar kimga murojaat qilishi kerak? Alohida bu narsa bu har bitta maishiy chiqindi maydonchada maxsus yo'riqnomalar bor. Maishiy chiqindi maydonchasini operator nima bilan shug'ullanish kerak? I buni vakolatiga nimalar kiradi? I buni nimalar qilmasligi to'g'risida yo'riqnomalar yozilgan. Bu yo'riqnomaga asosan agar maishiy chiqindi maydonchasi operator ishlamasa, olib tashlanadi, boshqa qo'yiladi. To'g'ri gapingiz, siz aytayotgan narsalaringiz 2014-yil, 13-yil, 15-yilgacha bor edi bu har xil ichkilik bilan o'tirardi. Biz endi biz aytayotgan holat mana shu kundagi narsani aytayapti. Bir hafta bo'lib o'rgandik. Tasvirlar bor. Yo'q, maishiy chiqindi maydonchasini shoqobchada, shoqobchada yashayapti. Yashayapti bu hozirgi kunda bolalar bilan maishiy chiqindi maydonchasida maxsus trans hududlarda yo'q bu narsa. Yo'q, bu muqobil kompaniyaga to'g'ri keladi. Muqobil kompaniya agar shunday holat yuzaga kelgan bo'lsa, biron bir ta'sir chorasi ko'rish vakolatiga egami? Shunday aka, o'z umuman olib qarasangiz, o'sha yerga bu odamlarni muqobil kompaniyani o'zi olib kelib joylashtirilgan emasmi aslida? Aslida shunday. Yo'q, bizga u kelgan ishlab turgan, lekin uni bolalarni olib kelib deb biz aytmaganmiz, lekin olib kelingan bo'lsa, biz chiqartirib tashlaymiz. Qo'ymaymiz bu yo'lga qo'yilgan. MSP boshlig'i bor va o'sha shoqobchaning boshlig'i bor. Har kuni har bilmaydi inspektor bor, qo'lida ishchilar bor, qarab turiladi. Undan tashqari kameralar bor. Undan tashqari har bitta shoqobchada telefon nomeri yozilgan. To'g'ri. Buning uchun sizda tizim borligi uchun, demak, tartib ham bor. Tartib bor. Muqobilda ham, demak, shunga aynan qadam qo'yish kerakdir. Yuqorida aytayotgan fikrimiz chiqindi yig'ish shoqobchasida bolalar mumkin emas. O'ynashi, kirishi mumkin emas aslida. Xavfli, juda ham xavfli. Bu tomonni albatta nazoratga olasizlar degan umiddaman. Bugungi kunda tadbirkorlik subyektlariga berilgan imkoniyatdan tadbirkorlar ham o'z o'rnida to'g'ri va amaliy qo'llashlari kerak shu narsani. Foydalanishlari kerak. Shu orqali aynan o'zlarini tadbirkorlik faoliyatlarini yuritgan holda moddiy manfaatdorliklarni ham unutmasliklari kerak. To'g'ri. Bu o'rinda ikkala taraf ham bir-biridan yordam kutishi emas, balki aynan sog'lom raqobatni kuchaytirishi kerak. Muqobil kompaniyalar ham shu maqsadda tashkil etilgan. To'g'ri aytasiz. E'tibor berganingiz qarama-qarshi teleloyihasi bo'ldi. Biz ko'rsatuvimiz orqali qarama-qarshiliklarni yuzaga keltirmaymiz, balki ularga oydinlik kiritishga harakat qilamiz. Shunday ekan, bizning keyingi dasturlarimizni ko'rib qoling. Bu bundanda qiziq va shu kabi masalalarni muhokama etishda davom etamiz. Xayr, salomat bo'ling. Ko'rishamiz.